چون پردسه آچلر استه چکیب گلر سخنگه خویاش کلینچک دک بولوب آرسته گل سلامدن کتارده باش حیاتنین هر لغزسی گزل عمرنین هر دم غنیمت hovli go'yo artilgan chinna yo'llar go'yo yuvilgan oynak qutlash uchun yangi bu kunni el oyoqqa turar jonsarak qaymoq isi yayratar tanni dasturxonda issiq kulchalar suv bosgandek qahroq o'zanni odamlarga to'lar ko'chalar asli hatto go'dak emizmoq barobardir og'ir yumushga osh qarlar yuraklar qaynoq birov ishga birov o'qishga duch keladi yuzlab chehralar ko'pin qaytib ko'rmoqlik mahol ular dilga yaqin naqadar shuning o'zi tuganmas ehtimol hayotning har lahzasi go'zal umrning har dami g'animat barchinoylar nigohida sir alpomishlar ko'zida yashin yoshlik qaytar qalbga sochib nur eslaysan ilk sevgi otashin bir mahallar berishgan salom endi esa olishar alik tillarida duo xush kalom saodat tur hatto keksalik kulib turgan munchoqko'z bola tinchlik so'zini solar yodingga sochlaringdan erib oqtola intilasan yana oldinga bu yurtda alp chinorlar o'sar ko'k gumbazlar o'ngu so'lingda bir azaga kirib o'tsang gar so'ng o'nta to'y uchrar yo'lingda bosh ko'tarmas kimdir ishidan kimdir o'ylar ulug' bir reja yana sirli orom qushiday qo'na boshlar yurtimga kecha hayotning har lahzasi go'zal umrning har dami g'animat bugunidan el ko'ngli to'lib ertangi kun uchun to'plar tosh anvar shoir charchog'i bo'lib tog' ortiga yonboshlar quyosh hayotning har lahzasi go'zal umrning har dami g'animat